Assalomu alaykum. CSS kursimizga xush kelibsiz. Bu videoda sizlar bilan ranglar haqida gaplashamiz. Ranglar o'zi 3 ta rangdan hamma xohlagan rangni yasalsa bo'ladi. Masalan, mana bu yerda xohlagan rangni 3 ta rangdan, ya'ni qizil, yashil va ko'k ranglardan chiqarsa bo'ladi. Keyin mana bu rasm piksellarni to'plami rasm chiqaradi. Piksel deganda nima nazarda tutamiz? Masalan, mana bu rasm har doim ko'radigan rasmimiz, oddiy rasm. Shuni o'zi enida 400 ta, balandligida ham adashmasam shuncha pikseldan iborat. Bu deganda chap tarafga, o'ng tarafiga qarab piksellarning sonini sanasak 400 ta piksel chiqadi. Bu qancha piksel ko'p bo'lsa tiniqroq degani. Endi yaqinlashtirsam, masalan, ana piksellari ko'rinadi. Ana shu bitta piksel. Mana bu masalan kulrang piksel. Masalan, mana bu pikselni qoraroq, buysi sariqroq. Mana bular qizg'ishroq, sariqroq va mana bu yerda ko'k piksellar. Ana shu piksellar hammasi yig'ilib bitta rasm chiqaradi. Pikselni o'zi 3 ta subpikselga bo'linadi. Pikselni o'zi 3 ta subpikselga bo'linadi. O'sha 3 ta subpiksel 3 ta rang bo'ladi. Qizil, yashil va ko'k ranglar. Endi masalan, qizil subpiksel ko'proq yonib, yashil va ko'k subpiksellari kamroq yonsa, qizg'ishroq rang chiqaradi pikselimiz. Keyin yoki yashil ko'proq yonib, qizil, ko'k subpiksellarimiz kamroq yonsa, yashilroq piksel rangi chiqadi. Agar hammasi yashil ham, ko'k ham, qizil ham bir xil darajada yonsa, u kulrang yoki oq yoki qora ranglar chiqaradi. Masalan, hammasi bir xil bo'lib yonmasa, bu qora rang chiqaradi. Hammasi o'rtacha darajada yonsa, bir xil bo'lib kulrang chiqaradi. Hammasi to'liq yonsa, oq rangini chiqaradi. Masalan, mana bu rasm W harfini orqa foni oq rangi bilan kul rangiga o'xshab ketadi. Aslida bu yaqinlashtirsak ko'rsak bo'ladi. Ko'k, qizil, yashil ranglari mana bu yerda to'liq berilgan ekan, mana bu yerda qoraroq. O'sha uchun mana buni uzoqlashtirsa oq rangi kelib chiqadi. Buni uzoqlashtirsa sal kulrangroq, oqni oqdan xiraroq rang chiqadi. Mana shu 3 tasi bir bo'lib bitta piksel bo'ladi. Har bittasini o'zi subpiksel. Buni uzoqlashtirib ko'ramiz. Biz odatda uzoqlashtirganga o'sha rasmlar, piksellar ko'rinmaydi, faqat rasmni o'zi ko'rinib qoladi. Mana shu piksellar. Endi HTMLda ranglarni o'rganamiz. Qanday qilib CSS da ranglar qo'shishni. Birinchi bo'lib mana bu brauzerda bir kvadrat chiqarib olaman. O'sha kvadratda orqa fonning rangini o'zgartirib, sizlarga ranglarni ko'rsataman. Birinchi bo'lib body qismida bir division ochib olaman. Bir korobka qutu deganday. Divisionning ID'sini kvadrat deb qo'yaman. Oddiygina. Va o'sha kvadratni select qilib olaman CSS da. Kvadrat. Unga kenglik beraman. 100 piksel. Balandlik beraman.
bu property va value'lar haqida bundan keyin alohida video ishlayman. Hozircha tushunmasangiz, bu null. Endi bunga kenglik berdik divisionga, endi balandlik berdik, endi bir chegarasini ko'rsatish uchun chegara beramiz. Bu uchun border property'ni ishlatib chegaraning qalinligini 2 piksel beramiz. 2 piksel juda ham ingichka border bo'ladi. Bundan keyin solid border o'sha chegarani turi solid bo'ladi. Bu haqida alohida to'xtalamiz. Bundan keyingi videolarda. Hozir 2 piksel solid rangini black, ya'ni qora qilib qo'yamiz. Hozir control save qilmagan qilganimda chiqmadi. Buni sababi HTML'da CSS'ni qo'shmagan ekanman. Qo'sh uchun link elementini yozib, href'ni ichiga CSS'ni nomini yozib qo'yaman. CSS index CSS. Mana endi ishlaydi. Mana kvadratimiz chiqdi. Endi kvadratni orqa fonini background element, background properties bilan beraman. Masalan, birinchi gray, qilaman. Masalan, gray degan kulrang degan. Kulrang bo'lib chiqdi. Endi qizil qilib ko'raman. Yoki yellow. Sariq o'zgaradi. Endi cyan. Bersam bir rangni o'zgaradi. Xo'p, shu ranglarni berishni birinchi yo'li inglizcha o'sha rangni nomini yozib berish ekan. Ya'ni o'sha yellow, grey, mana bu blue, red, white, mana shunaqa nomlarini yozib bersak ham bo'lar ekan. Lekin agar masalan orqa fonni mana bu rang bilan berib yozuvlarini oq rang bilan berib qo'ysak, saytimiz bir 90-yillarni saytiga o'xshab qoladi. Juda ham oddiy bir sodda, zerikarli sayt chiqib qoladi. O'sha uchun ranglarni boshqa yo'llari bilan ham bersak bo'ladi. Men bu so'zlarni o'zini yozib qo'ymasdan RGB deyiladi. RGB degani red, green, blue degani. Red qizil, green yashil, blue ko'k rang degani mana bu yerda ko'rsatilgan. Mana shu har bitta subpikselni rangini darajasini bersak bo'ladi. 0 dan 255 gacha. Pastda yozib qoldiraman. 0 dan 255 gacha. Ya'ni har bitta rangni 256 ta darajasi bo'ladi. Masalan, qizilga 0 beraman. Ya'ni qizil yo'q degan. Yashilga ham 0 beraman. Ko'kka esa masalan 50 beraman. Juda ham bir qorong'u ko'k rangi chiqib qolishi kerak bo'ladi. Mana juda ham qorong'u ko'k rangi chiqib qoldi. Endi ochroq ko'k qilaman desam, o'sha oxirgisi oxirgisini masalan 200 qilishim mumkin. Ochroq ko'k rangi chiqadi. Ana shunday qilib o'zingiz ham tekshirib ko'rishingiz mumkin. Mana bu birinchisi qizil rangini ko'paytiradi. Ikkinchi o'rindagi yashil darajasiga tegishli, uchinchi o'rindagi ko'k darajasiga tegishli. Keyin masalan kulrang chiqarmoqchi bo'lsam, har birini darajasi bir xil bo'lishi kerak bo'ladi. Masalan, hammasini 100 berib chiqsa, mana bunaqa rang chiqib qoladi. Agar hammasini to'liq beradigan bo'lsam, ya'ni 255, 255 va 255 hammasini to'liq berib chiqqanim uchun oq rangi kelib chiqdi. Visual Studio'ni bir taklif boshida taklif qilganini, mana bu maslahat berganimni yana bir taraf shundaki, mana ranglar berayotgancha
mana bu kvadrat kichkina kvadrat chiqadi ustiga borsak mana bu bir to'plan chiqiladi. Xohlagan rangingizni shu yerdan tanlasangiz bo'ladi. Masalan mana bu rangni yoki mana bu rangni tanlasangiz o'zi RGB'sini avtomatik tarzda chiqarib beradi. Mana bu rangda qizil o'rtacha ekan masalan 219. Bu yashil ko'proq va ko'k juda ham kam ekan. Shunday qilsak mana bu rang kelib chiqadi. Yana RGB'dan tashqari yana hex code deyiladi. Hex code bilan yozishni ham yo'li bor. Comment qilib qoldirib ketaman. Hex code. Mana bu number sign deydi mana buni yoki hashtag. Hashtag bilan boshlanib 6 ta simvol kiritiladi. Kiritilgan payt o'sha rangni bir ranglarni chiqaradi. Buni qoidasi shundayki 0 dan boshlanib F gacha boradi. 0 dan boshlanib F gacha boradi. Masalan nol degani o'sha rang berilmadi degani. F degani o'sha rang to'liq berildi degani. Bu 0 1 2 3 4 bo'lib boradi. 9 gacha borib, undan keyin A harfiga o'tadi, B harfiga, C harfiga, D E F. Ya'ni 16 ta darajani bersa bo'ladi bitta raqam bilan. Keyin mana bu hex kodni birinchi ikkitaligi qizil rangga tegishli. Agar shu ikkitani o'zgartirsak, qizil rangini o'zgaradi. Ikkinchi ikkitalik yashil rangga tegishli. Uchinchi ikkitalik ko'k rangga tegishli. Masalan, hozir hech qaysiga mana bu qizilga ham, yashilga ham, ko'kka ham daraja bermadik. 00 turibdi hammasi. O'shani o'zgartirsam qop-qora rang chiqadi. Hech qaysiga bermaganimiz uchun. Qizil rangini masalan 3 beradigan bo'lsam, 3 degani o'rtacha degani. Yo'q, o'rtacha emas, juda ham qorong'i chiqib qoladi. 9 deylik. 9 desak mana o'rtacha qorong'idagi qizil rangi, faqat qizil rangi chiqib qoldi. Buni ikkinchi nolini kerakli sababi shundaki, bu ozroq o'zgartirishga kerak bo'ladi. Masalan, juda ham masalan bu rang yoqmasa, buni salgina ochrog'i yoqishi mumkin sizlarga. O'sha paytda masalan ikkinchi nolga 5 qo'ysanglar, salgina ochroq rang chiqib keladi. Endi bu rangga men yashil rangini qo'shmoqchiman, to'liq qilib. To'liq qilish uchun yashilni o'rniga FF bosaman. Bu ya'ni to'liq darajasini beradi. Ko'k rang yashil rangni qo'shsam mana bu rang chiqib qolar ekan. Ozroq qizil va to'liq yashil rang qo'shilgan. Endi ozroqqini ko'k rangini qo'shamiz. Masalan 4 4 desam, ozroq ko'k rangiga o'zgaradi. Ana shunday qilib ranglarni o'zgartirsak bo'lar ekan. Endi hop, ranglarni 3 yo'l bilan bersak bo'lar ekan. Ya'ni o'sha nomini yozib, masalan, yellow sariq yoki RGB bilan bersak bo'lar ekan. RGB masalan 20, 30, 40. Ana bu qorong'i rang chiqib qoladi, kam daraja deganimiz uchun. Yana hex code bilan bersak bo'lar ekan. Kul rang chiqib qoladi, qop qora. Mana shu rang chiqib qoladi. Shu uchta yo'l bilan bersak bo'lar ekan ranglar. Keyin hex code'da yana bir taraf borki, 6 ta rang 6 ta bir xil son o'rniga o'sha sonni 3 ta 3 taginasini yozib qo'ysak bo'lar ekan, o'sha 6 tadan o'rniga tushiradi. Qisqaroq yo'li, xuddi o'sha rang kelib chiqadi.
kul rang bironta yorug'roq, xiraroq, qorong'roq kul rang chiqarayotgan payt o'sha o'shani ishlatsa bo'ladi. Masalan, ochroq kul rang chiqarmoqchi bo'lsam, CCC. Och kul rang chiqib keldi. Hop. Shu videoda ko'rsatmoqchi bo'lgan narsalar shulardan iborat edi. Keyingi videoda mana bu property va value'lar haqida gaplashamiz. Rahmat.